hurmatli obunachilar. Biz navbatdagi videorolikni tayyorlash maqsadida yana eski chodakning kunchiqar tomonida joylashgan Xo'ja Muhammad bobo samosiy maqbarasiga tashrif Xo'ja Muhammad Boboyi Samosiy 1152 yil Buxoroda tug'ilishgan. Mo'g'ullar Buxoroni bosib olgach, ustozlari Eronlik Bobo Yusufiy Hamadoniy maslahati bilan Xo'jaga kelib joylashgan. Samosiy so'zi forchadan tarjima qilinganda zikr qiluvchi, zikr etuvchi degan ma'nolarni anglatar ekan. Aytishlaricha Xo'ja Muhammad zikr boshlasalar atrofda davra olgan darvishlar og'zidan mas tuyadek ko'pik qaynab, ko'plari behush bo'lib yiqilishgan ekan. Boboyi Samosiy Bahoviddin Muhammad Beyni Burxoniddin Naqshbandning ustozi va tutingan otalaridir. Bizga yetib kelgan rivoyatlar ma'lum bo'lishicha Xo'ja Muhammad Samosiy kunlarining birida zikr qilib borar ekan, ko'chalarning birida to'xtab bir eshikka ishora qilib, shu dargohda quyosh porlaydi degan ekanlar. Oradan bir muncha vaqt o'tgach, yana shu eshikni taqillatib kelib, quyoshni olib chiq deb qichqiribdilar. Dar haqiqat oilada yangi inson dunyoga kelgan ekan. Otasini uni olib chiqib Xo'ja Muhammadning etagiga solibdilar. Xo'ja Muhammad go'dakning peshonasidan o'pib, ismini Bahoviddin deb atab otasiga qaytaribdi. Va zikr qilgancha yo'lida davom etishibdi. Bahoviddin Naqshband kamoliga yetgach, ustozlarining ishini davom ettirib, u kishi olamdan o'tgach qabrlarini ziyorat qilgani Xo'jaga kelib ketganlar. U muborak qabr esa Chodakning kunchiqar tomonida Shayx Zindai Alining mozorlari ro'parasida joylashgandi. Bu yerga kelgan har bir ziyoratchi tilovat qilib, o'z dardlariga davo qilib ketishar ekan. Toshlardan davo topib ketishar ekan deb Oldor va Behadeba onamizning aytishlaricha bu bir sehrli toshlar deb aytishadi. Biri yurakka davo, biri til og'riga davo deb aytishdi. Qolaversa bu toshimiz bel og'rig'iga davo deb aytdilar. Xo'ja Muhammad Bobo Samosiy Hazratlarining qabr toshlari ekan. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Eshik ochilar, ochilar ekan, marhamat. Mana sizlar, sizlarga navbatdagi video rolikimizni qabul etdik. Agar sizlarga video rolik yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Qolaversa sizlarda savollar, takliflar yoki istaklar tug'iladigan bo'lsa,
komentariyamızda qoldirishingiz mumkin yoki bo'lmasam Telegram kanalimizga yozib qoldirishingiz mumkin. Like bosishni unutmang, bizni kuzatishda davom eting.